ijaraga kvartira so'raganlar uchun 240 yuz kvadratli kvartira shahar markazida joylashgan mirobod tumani taras ko'chasida joylashgan gabusda 240 yuz kvadratli kvartira to'rt xona bu ko'rib turgan joyinglar bitta katta zalimiz hozir men sizlarga kiraverishidan boshlab video obzorni qilib beraman Ko'rayotganingizdek, hamma mana mana shunaqa mebellari bilan kerakli mebel hammasi bor bu kvartiramizda kiravurish vходной eshigimiz ko'rayotganinglardek kirishimiz bilan katta прихожкаi qilingan katta manaa shunaqa прихожка va kirishimiz bilan shundoq o'ng qo'limizda bu bitta oshxonamiz joylashgan oshxonamizni yonida ko'ravotganinglardek ovqatlanib o'tiradigan joy bu yoqda bemalol диванный зона qibo'ladi va bu joyimiz bo'lsa ovqat tayyorlash uchun qilingan ko'rvotganinglardek bu yerda ovqat tayyorlab shundoq yonida ovqatlanib o'tiradigan joyi keyingi xonamiz bo'lsa bu bitta katta zalimiz joylashgan keyin bu yerda ota onalar uchun mo'ljallangan spalняmiz bu spanlamizani o'zini ichida sanuзелi bilan O'zining ichida санузел ko'rayotganingizdek, bu yerda uniиtaz bitta unitazlari qilingan keyingi xonamiz bo'lsa bu uchinchi xonamiz bolalar uchun agar xohlasanglar bu xonamizni ham bitta hol qilib foydalansanglar bo'ladi lekin o'zi bu спальnamiz katta bu yerda ko'rayotganingizdek kravat qo'yilganda bu yoqda stol stullari qo'yilishi uchun bemalol sharoiti bor bu yerda xona katta katta спальный qilib ham bemalol foydalansa bo'ladi keyingi xonamiz bo'lsa bu yana bitta spanlamiz, bu spanlamizni shunday yonida o'zini ko'rayotganingizdek, sanuzelli vannasi bilan joylashgan bu spanlamiz shunday yonida o'zini sanузелi bor bu yerda ham mana bitta katta spanlamiz. 4 ta xona bitta zal uchta sпальный ijaraga topshirilyapti mebellari ko'rayotganinglardek bor texnikalari bu yerda mana televizorlari bor to'rtta xona bitta katta oshxona va o'rtada katta прixoжкasi bilan taras shevchenko ko'chasida joylashgan orientir shundoq ayrisha yonida gabusda joylashgan ikki yuz qirq kvadratli kvartira ijaraga topshirilyapti mana shu yerda joy egalarini telefon nomerini yozib qo'yamiz bemalol telefon qilib to'liq ma'lumot olorasizlar